Assalomu alaykum aziz onajonlar. Dunyoda asl mo'jiza nimaligini bilasizmi? Bu esa bizni bir-biridan shirin jajji bolajonlarimizdir. Aysa bolajonlarimizning silliq, mayin, toza terlarini silagan sarimiz bag'ri dilimiz ochiladi. Mana shu terlarni sog'lom ushlab kelishimiz uchun esa men sizlarga juda ham foydali Baby Marlin qo'shimcha mahsulotini tavsiya qilib qolaman. Bilasizmi, eng asosiysi bolajonlarimizning viruslardan, infeksiyalardan va allergiyadan qarshi chidamligini oshiradi. Qanday qilib deysizmi? Chunki Baby Marlinda ko'p vitamini bor. F vitamini farzandlarimiz uchun juda ham muhim va juda ham foydali, to'g'rimi? To'g'ri. Farzandlarimizning yuzlari silliq, toza va mayin bo'lish uchun biz ota-onalar qayg'urishimiz kerak.